kutib oling. Neftchi Farg'ona 2024-yil Superliga mavsumida peshqadamlikni qo'lga kiritgan professional futbol klubi. Ancha yillardan beri mag'lubiyatga uchrab kelayotgan Neftchi klubiga Vitaliy Levchenko bosh murabbiy etib tayinlangach, klub birdaniga o'z mavqeyiga ega bo'ldi. Shuningdek, Farg'ona viloyati hokimi Xayrullo Bozorovning futbolga bo'lgan qiziqishi ham Neftchining o'z o'rnini topishiga keng yo'l ochib berdi. Mavsum boshidanoq Neftchi futbol klubi Superligada o'z g'alabali yurishda davom etmoqda. Shuni ta'kidlab o'tish joizki, 15-mart kuni Neftchi futbol klubi o'z maydonida Bekobodning Metallurg jamoasini qabul qildi. Qiziqarli jarayonlarga boy bo'lgan uchrashuvda farg'onaliklar yana 3 ochkoni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldilar. Aynan mazkur uchrashuvda farg'onalik muxlislar o'yinga o'zgacha atmosferani bag'ishlashdi. Shu kuni Farg'onaning Istiqlol arenasida o'zbek futboli emas, ya'ni Yevropani Liverpool stadionidek Neftchi fan klubi hissiyotlarga va emotsiyalarga boy tarzda qo'llab-quvvatladilar. Eng qiziqarlisi esa o'yin so'ngida fan klub ijrosida Farg'onacha yutamiz va tabloga qarang tabloga deb nomlangan qo'shiqni Neftchi futbolchilari bilan birgalikda kuylab g'alabani ajoyib tarzda nishonlashdi.